Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kavrak biznesini qilib turgan aka ukalarimiz. Bugun bitta narsani hozir sizlarga ko'rsataman. Bu Termizga qarab ketish, bu yoq Toshkentga qarab ketish. Magistral trassa, M39 trassa. Endi sizlarga bitta narsani ko'rsataman. Bu kavrakni bizda har bir xonadon aholi foydalanadi degan gapimni isboti mana. Ko'ryapsizlar, bu yoqqa Toshkentga ketish, bu yoqqa Termizga ketish, M39 trassasi. Mana, aziz obunachilar, kordonlangan, hammasi kavrak mana. Mana bu sariq ham kavrak bo'ladi, qurigani. Bular yoshi kichkinasi, buni qozmagan. Katta-katta yiriklarini qozgan. Aziz obunachilar, mana bitta hovliniki bu. Mana, ko'ryapsizlarmi? Mana qarab turinglar endi. Mana bu поля ni qaranglar. Mana bunga ham kavrak ekilgan mana. Так. Hozir sizlarga yana bitta narsani ko'rsataman. Mana akalar, yana bitta uchastkaniki mana. Kavrak. Kordonlangan. Ho, ana usta ishlayapti. 3 ga 1 ga ishlaydigan usta ishlayapti. Hozir uni ko'rsatamiz. Agar ruxsat bersa, videoga olamiz. Usta, assalomu alaykum. O, boshliq. Assalomu alaykum. Videoga olsak bo'ladimi? Kesayotganingizda. Videoga. Shu yerdan kirsa bo'ladimi? Kirsa bo'ladimi mana bu yerdan? Aziz obunachilar, mana akani o'zidan ruxsat oldik. Bemalol съёмка qilavering dedi. Mana yaxshilab qaranglar, aziz obunachilar, mana. Nechta kunda bor bu yerda, usta? Bormi, 1000ga yaqin. 1000 ta tayyor, ha? Mana bu donaga, Donaga. Original donaga. Mana shisha donak, mana o'z nomi bilan shisha, mana olmosga o'xshab yaltiraydi, aziz obunachilar, mana. O'shani hisobidan shisha donak deyiladi. Bu necha yillik bu? Bumi? Ha. 5 yillik ko'rikdi. Bu 5 yillik urug' ekilganmi, ko'chatmi? Ko'chatdan ekilgan. Ko'chat ekilgan, ha? Bu 3 ga 1 mi? Mana tog'a, assalomu alaykum. Zo'rmisiz, tinchmisiz, charchamayapsizmi? Sizni ko'rsatmayman. Aha. Yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi, charchamayapsiz? Usta kesib turgan ekan, o'shani съёмка qilyapman. Maylimi, ruxsatmi? Bemalol, bemalol. Ha, bo'ldi. Endi xalqqa foydali bo'ladi-da. Buni butun respublika ekyapti, O'rta Osiyo ekyapti kavrakni. Dehqonobodni sha'nini ko'tarishda bu ham. Mana original donaklarni olayotganini ko'rsatyapman mana. Kundalaringizni bir ko'raylik, qani, oching qani. Mana hali. O, вообще chiroyli donak beribdi, qarang buni. Hali uchinchi kesimda. Ha, original uchun. Oldi. Ha. Mana. Hozir endi mayda-mayda kesib turibsiz-da, to'g'rimi? Mayda mayda. Mayda mayda mana. Bu dehqonobodni o'zini ko'chatidan ekilganmi? Anaviki Bo'ztepani. Bo'ztepanikida. Bo'ldi, yopavering. Bu yerda nechta bor jami? 1000ga yaqin deb. 1000ga yaqin tovlandi, 3,5 ming deyapti. Общий 3,5 mingta, lekin 1000 tasi mana. Hammasi kordonlangan, akalar, ukalar. Mana. Ko'ryapsizlarmi? Mana bu yoq M39 trassasi, Termiz ketasizlar, bu yoqqa Toshkent ketasizlar. Kimga kerak bo'lsa, lokatsiyasini ham tashlab qo'yamiz. Ko'ryapsizlarmi mana? Sog' bo'lasizlar, bizni kuzatib boringlar. Inshaalloh manfaatli videolar qo'yib boramiz YouTube'ga. Mana bu sochlar ham mana shu kavrakniki mana. Kichkinaligi uchun kesilmagan ham, ochilmagan ham. Oldisi qanday, kattasi kundangizni? Kattasi qanday, maydasi qanday? Mana shu kundalarni donagini ko'ryapsizmi? Mana. Donagi zo'r aka. U olmosda. Bu tanga davoda mana yerga ham oqibdi, qarang. Mana bularni ham olgan shular. Keyingi safar olib beraman buni, anavi paytda. Ha, uni отдельный qilsangiz, uni sal arzonroq sotaverasiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.